Anu bizani kuyov mu? Kim bilan o'tiribdi? Voy mashinnik, o'zi to'g'an pullariga yashab yuradi. Mantiqli qizlar bilan yurishini qara. Asan shoshmay tur hozir. Xotin bo'z, hozir men senga ko'rsataman. Kim bu? Kim bu? Bu kim? Biznes hamkorim. Biznes hamkorga o'xshamayapti. O'xshatib Turkiyadan mol olib kiramiz. Turkiya? Qanaqa Turkiya? Qanaqa biznes hamkor tushunmadimman. Bu kim o'zi? Men uydagi ikkita bolasini olatman. Sen kimsan? Tushunmadim. Siz menga xotinim o'rgandingiz-ku? Kim bu? Nimaga menga ketib qo'lon qotdi bu? Nima? Xotinim olgan? Shoshmanglar, urushmanglar. Men chiroyli tushuntirib beraman. O'tir. Tushuntirasiz, nimani tushuntirasiz? Tushuntiradigan yaxshi narsa qolmadi qolgan narsani. Uyda odam bilan gaplashamiz. Odam yetaman hamma narsani. Toqda qaq ketyapsan. Qo'yavering, ahamiyat qilmang. Oling, oling. Nimaga ahamiyat qilmayman? Rahmatdagi shunday xotining samini yashab yurganingga, samini mashinaning er bilan. Voy Zahari. Xotinimdan o'tib tushdi-yu. Bevafosan, bevafo. Qayda qoldi?